Baba bugün ustazımız geleceğde kaysi kasbı tanlashimizni uyga vazifa qilib bergandilar. Kaysi kasbni tanlaganim yaxshi? Kaysi kasbni tanlasangan bolam, o'z ishingga mehr qo'yib, ustasi bo'lsang, aziz bo'lasan. Faqat jinoyat va siyosat ko'chasiga kirmasang bo'ldi. U xavfli ko'cha. Nega xavfli? U ko'chada kuchli bo'la turib, ozgina bo'sh kelsang, seni o'ldirib qutulishadi. Tushundingmi bolam? Tushundim. Nikohdan ajratish haqidagi da'vo arizasi bo'yicha fuqarolik ishini ko'rib quyidagilar aniqlandi. Da'vogar Jamilov turmush o'rtog'i javobgar Jamilovaga jahl usida taloq qo'yganligi, qolaversa, arzimagan janjallar vaj qilinganligini va ikkala tomonni ham ajrashishga roziligini inobatga olib, sud ajrim qiladi. Da'vogar Jamilovning javobgar Jamilovaga nisbatan nikohdan ajratish haqidagi da'vo arizasidan voz kechishi qabul qilinsin. O'ylab olish uchun tomonlarga 3 oy vaqt berilsin va fuqarolik ishi ish yuritishdan tugatilsin. Muhabbatni desang ko'ngil ardog'im Ishqning ko'chasida qizil yanog'im She'r yozay desam goh titrar barmog'im Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat Pinhona bu uchrashuvlar yodimda Baxtdan rosa quvonganim yodimda Ammo mangu qolmading ku yonimda Olislarda qolib ketdi muhabbat
onu koyu varışsın. Merhamet. Oylengizi tiklesengiz, onu koyu varışadı. Kaynatan bilmesin, tınçtı. Toxta, şaşma. Beni babam halde gene gelirdi. Nimada balda gene geldi. Siyaset ve cinayet ko'chasiga kirmagan. Bu xavfli ko'cha, bu ko'chalarda zo'r bo'lsang, seni o'ldirib qutuladilar degandilar. Boboy to'g'ri aytgan ekanlar. Yo'q. Siyaset ve cinayet ko'chasidan ham xavfli ko'cha bor ekan. Qanaqa ko'cha ekan u? Bobom aytgan ko'chalarda zo'rlarni o'ldirib qutulsalar, bu ko'chada o'ldirib ham qutula olmaysizlar. Qanaqa ko'cha u? Bu muhabbat ko'chasi.